Tug'ilgan islomga, bugun biz uyda o'ynaymiz. Uka, salomlash. Assalomu alaykum. Bugun akam bilan qiziqarli Roblox uy haqida o'ynaymiz. Qaranglar, akalar, Robloxga sizlar uchun mana shunday narsalar ochib yubordim. Qaranglar, ukamga ham ochib berdim aytib, mana. Ukamga ham ochib berdim. Sizlar uchun ochdim-da, akalar, mana qaranglar. Sizlar uchun. Keldim qani? Ha, keldim, nima bo'pti? Texnologiya, akalar, qaranglar. Texnologiya. Bo'pti, akalar, hazillashdim. Biz mana yerda bezardik. Qanima? To'xtanglar. Mana yerda bezattirsa bo'ladi. Uylar o'ynagan bo'lsalar, mana bezatsa bo'ladi. Shunaqa qildik. Ochsam bo'laveradi Robloxga. Men просто ochgim kelmaydi. Nah, mana. Ha, mana shularni shuni bemalol ochib tashlayveraman, akalar, mana. Mana shular bemalol ochib uyga keling. Ha. Keling uyga.